O'tgan safar ham xuddi shunaqa deding. Nima qilibdi? Shu yerga kelding. Faqat ikki qatligi uchun. O'zim erim bo'lgandan keyin kelaman-da. Nima qilibdi? O'tgan safar ham sog'indim deb chaqiruvding. Keyin syurpriz qilding. Bu safar qanaqa syurpriz bor? Yo nima? Ikkita bo'lib qoptim bola. Ha? Egizak ekan? Uchta. Uchta? Ha, uchta ekan. Ha. Tayyorgarligingizni ko'ravering. Qara-ya, uchta degan. Nimaga kelganimni ham bilmayman, kelgim keldi. Shunaqasi ham bo'larkanmi? Bo'larkan-da. Meni ham boshimga birinchi marta tushyapti. Hozir ko'raman-u, keyin ketaman. Yaxshi. Menimcha endi ishxonani uyga ko'chiraman shekilli. Shunaqami? Sen menga bosh qorong'i bo'lib qolgansan. Shunaqami? Ha, balki. O'zim ham shunaqa deb o'ylovdim. Bunaqa bo'lganing bir tarafdan yaxshi, bir tomondan yomon. Nimasi yomon? Yaxshi tarafi, sen juda ham go'zallashding. Voy. Endi yomon tomoniga keladigan bo'lsak, xo'p, o'zingdan meni bezdirib qo'yasan.